Voydod Zikr 9X larni akalar rekord narxda qo'yib sotib yuryapmiz-ku. Kecha 71.500 ga qo'ydim, bugun 71.000 dollarga qo'yaman. Yangi Ultra bu Maximus 70 kilovatlik batareyka, orqa sidinalar qayriladi, lagan diskalarda razvijnoy paroglar, liderlar, xromlik, Zikr 9X Ultra bu. Xo'p, 989 ta kuchi bor. 3.9 sekundda yuzga chiqgan, eshiklari o'zi ochiladi, o'zi yopiladi. 71.000 dollarga bugun men 71.000 ga qo'yib beraman. Bu oranjiy salonda kecha tuyomli siniy edi. Tuyomli siniydan xohlamaganlar oranjiy so'radi. Oranjiy ham bor. Mana hidab displey deysizmi? Bittalik monitor. O'zi ikkinchi monitordan foydalanmaysiz. Bittasidan foydalansangiz, ikkinchisi o'zi ishlamaydi. Bari kerak emas shu narsa. Masaj, mana sidinalari aylangan turibdi. Juda ham yangi mashina, juda ham komfort, mamti pasak monitorlari borib keladi. 71.000 dollarga ulgurib qoldinglar. Bu mashina iSelsklarda tamojna turibdi. Nomingizga chiqadi. Rastamoshkasini o'zingiz qilib olasiz. Kecha qo'yganimda bir 200 tadan oshiq odam telefon qildi. Hozir misolchi ko'chada 107.000, 108.000 sotilyapti. Nimaga arzon bu mashina? Rastamoshkasini qilib olganimda ham 96.000 ga tushar ekan. Ko'chadan pashti 10.000 dollar arzon deb. Akalar, mashina zarariga ketyapti. Pul yetish kerak. Realni Xitoyda o'zidan olib kelaman desangiz ham bu pulga tushmaydi. Ultra bosib yuringlar. Yangi besprabig mashina, hech qanaqa reduktorda muammo yo'q. Любой проверкаga tayyor mashina. Agar nimadir muammosi bo'lsa, zaklatingizni 2 barobar qilib qaytarib beramiz. Bosib yuringlar. Narxi 71.000. Nahotki Zikr 9X lar liladan ham nima bo'lib ketdi? Bosib yuringlar. Denza qator bo'lib qoldi pash narxi.